Bizning bu ijrochilarim, artistlarim haqiqatli bu kishilar deb sanayman. Balki olmayapti, shulay deyiladi. Bizning bunga shunday zo'r kompozitorlar, artistlar bilan ishlarga to'g'ri keladi. Siz o'ylab qarang. Tatar teatrida kimlargina ishlamaydi? SSRning xalq artistlari, legendar artistlar deb qo'ydi. Kompozitorlar Najiba Hojixonov, Rustam Yakin, Fasil Ahmedov, Zohid Habibulli, Mirsaid Yaroulli, Husnul Valiyulli, Yashiraklar Shomir Sharifullin, Luiza Xayriddinova, Rashid Abdullin, boshqalar. Men Mirsaid Yaroulli bilangina 5 Soyuz festivalida qatnashdim. Moskva kompozitorlari Yan Frenkel, Fratkin, Tuhmanov, Felsman. Bu festivaller Olmaotada, Moskvada, Ijevskida, Qozonda o'tdilar. Shunda men ularni ko'rib, ular bilan jirib, ular bilan tanishdim. Rustam Yakin to'g'ri aytganda u buyuk kompozitorimiz deb aytaman. SSRning xalq artisti. Onun bir ko'p jırlarına men birinchi boshqaruvchi bo'ldim. Onun jırlari jırchiga bek zo'r maktab bo'laydi. Shoirlar, yozuvchilar bilan ilm-tada men ular orasida do'stlar bor, hozirda shulay. Rustam abi bir vaqtni Sivata Hakim shahrida yozilgan jırni menga taqdim etdi. Bu mening tanish uyamkilar deb atalaydı. Men onu öğrendim. Ondan sonra tağ bir narsa teskili. Onun jırlarini öğrenip bek jengil edi. Bu logika boyunca bara turgan jırlar edi. Bir mertebe bilan qaraydi mana. Nota boyunca bir mertebe qaraydi. Ondan sonra yazdırığa ketadi. Buna göre onu biz öğrendik de radyoga yazdım. Konsertlarda başqardım, sonra vaqtda. Bu jırni xalq bek yoqdi. Gel jırlarni uyamkilarni delar edi. Bu jırni yozuvchi Ayaz G'iylashev bek yarataydi. U qiziq kishi bo'larak bizga shulay tuyulgan qiziqlari. Meni ishratada to'xtatib yoshlar sayzida bo'lsa koridorda edi. Sahabiy uyamkilarni birgina ko'playdi. To'xtatib birgina ko'playdi. Men jırligina boshlayman. Sizga indashmay kimga Ayaz abi deb öksüb jilay boshlaydi. Şu an göre men endi kulay boshlayman. Bek yaxshi bo'lmagandir endi. Shu onun Muhammad Mahdiyev jırni jarataydi. Menim ondan bitenler o'rnida mening birinchi xalqqa eshitilgan jırım bu student vaqtda o'yindi. Luiza Xayriddinova jiri Raul Fayzullin she'rini mana biz de o'sib yetdik, ya'ni bo'ldi. Mening bu yozuvchilari ondan so'ng Luiza Xayriddinovaning Zulfat zinadan vaqtsiz ketgan shoir, bek yaxshi shoir. Zulfat she'rini yozilgan Kerakmi jiri bo'ldi. Жылыйсан неге жыларға, жылама. Onun sözleri şunday şep. Onu Gazinur Murat, Marsil Galiyev meni izrek buramda жүрген vaqtlarda bir su boylarında sahabi kerakmi. Şunu şulay sırlab ko'ngil ochib yuraydi. Onun menga Luiza bilan Rashid Abdullin shim estrada jırlari yazalar. Rashid Abdullin Razim Valiyev she'rligina bek ko'p jırlar ijod etdi. U jırlarni da zamoncha jırlarga uyrataydi Rashid. U Moskva estrada jırchilari olimi bilan uyrataydi. Operada ishlaganga ko'ra men operada bizning kompozitorlarning operalarida jırlarda to'kildi. Bu buyuk
деп атаймын мен Нәҗип Ағажихановның Алтын шешінде, Жәлилдә эшләргә туры килде. Аннан соң Фуат Мансуров үзе бер нинди шәхес. Ул дирижерлык иткәндә аның белән җырлау үзе нейтраль. Мин ул Жәлилдә аның сәхнә артында үзем җырламаган вакытта, минем сәхнә булганда, мин шуны Хайдар Бигешевның Сау бул Казан ариясы вакытында мин тыңлап, аның оркестрын уйнаганда, оркестрын шундый тромбоннар үкретеп җырлап җырлый торганда, сәхнә артында бүтән кеше җырлап тора. Шундый композитор һәм шундый дирижер. Хуснул Вәлиуллинның Саматында, аннан соң беренче рок операсында Рәшит Кәлимуллинның Кәк күк авазы исемле. Аннан безнең бәхеткә шул чорларда 70-нче елларда безнең җырчы, режиссер, бөек шәхес Нияз Урамшаулы Таутов үзе бер мәктәп булды. Сәхнәдә ничек йөрергә, ничек фракны киеп йөрергә, барысына да өйрәтте. Хәзерге спектакль кую вакытында алдан аңа кереш сүзләр аңлатып бер 2 сәгать сөйләйдер. Шуннан соң җайлана инде эшләр. Хәзерге режиссерлар шундый алымнарны белмиләр. Режиссерлар да юк. Композиторларны шулай гайтырып. Шуңа күрә мин үземне бәхетле чорда яшәдем дип әйтәм.